Xo'sh. Yuqorida turgan la'nati shaxslar o'z tiliga tegishli. Shuncha issiqda 12 soat, 14 soatlar turib Rudiga qaytib kelsa 10 ta dastavleni qani, 10 ta bezmaskin qani, 10 ta shaoin qani, 10 ta protokolin qani, 10 ta shtrafnoy qani deb so'raydigan rahbarlarga tegishli. Bunaqa issiqda ishlab borib, ko'zga o'ylab tin bo'lay. TPS xodimlari endi shuncha ishlab, 12 soat ishlab Rudiga qaytib borsa-yu, endi uyiga ketaman deb maqsad qilib, bola chaqam didorini ko'raman. Uyda charchoqlarim, bola chaqamni ko'rib charchoqlarim chiqar deb boradigan bo'lsa-yu, bulib borsa Rudiga kazarma 20 ta odam rezerv. Nimagamish? COVID-19 uchunmish. Kim o'ylab chiqargan bu narsani? Bu yerda 7 metr masofa bo'lsin deydi, a bular 20 ta odamni bitta joyga tiqadi. Birinchidan, ikkinchidan kazarmada yotay desang, mehr saxovat uyi degan joy bor bitta, men bilishim bo'yicha. O'sha undan tuzuqroq. Klapa bosgan karavatlari 1300 yo, endi 1300 desam bo'lmaydi-yu, 1970-69 yilda armiyada yotgan karavatlari. Endi shunaqa pechat ko'rib qoldim-da, men o'sha ishlab chiqarilgan keyin shunaqa narsalarni ko'rib qoldim. O'shunaqa bo'yasdi karavatlar. Tualetga kiraman desang, tualet yo'q. Ertalab yuz qo'lingni yuvaman deb, mayli kazarmada yotdim deb yuz qo'lingni yuvaman desang, ko'chaga chiqib, qo'yliq massiv tarafga o'tib turib, magazindan suv olib, yuz qo'lingni yuvasan. Tag'in nimamish, yuz so'm puli yo'q, qaytib Rudiga borsa, yana qo'liga qog'oz, dastavleni, yana shunaqa ahvol. Birinchi masalamiz, ikkinchi masalamiz hozir shunda 15% COVID-19 ga olib qolamiz i 35% Sardobaga olib qolamiz deb oylik kesib qolishyapti majburan. Nimaga? Bu men o'ylashim bo'yicha Gududa o'tirgan ayrim rahbarlar chiqib olib muhtaram yurtboshimizga ichki ishlar Gududini nomidan biz qildik yoki men qildim deb olib chiqadimi? Yo'da shaxsi tarkibdan ma'muchadan majburan pul oldim. Mamlaqa qildirdik deb olib chiqmaydi, lekin men qildirdim. Men oldim, men qo'ydim, men bor qildim deydi. Mufassa deganlari. Ana sher oilasi bu yerda g'or ichida zazu. Keyin bu yerda ana cho'chqa, maymunlar o'sha yerda o'tirishadi. Nima qilik deb mana. Shakallar o'tirishadi. Shayqalar ham og'izlarini ochib, rostlanib o'ngga qarab, tepaga qarab o'tib ketishadi yonidan. Bu yerda men qildim deb olib chiqishadi, lekin bu yerda shuncha odamni juvorni men qilganini yetmaydi. Bilishmaydi, to'g'rirog'i. Yetmasligimiz bilishmaydi. 35% dan nimaga? Birovni oilasi bor, bola chaqasi qiynalgan. Pulga muhtoj, ota-onasi kasal, dori-darmoniga puli yo'q bo'lsa kerak. O'shani taqib, birovdan qarz olib, keyingi oyligimda falon sum oylik olaman. Falon sumini qarzimni bersam, 300 ming sum o'zimga qolar ekan. 300 ming sumini ishxonamga yangi yo'ldan keladiganlar yoki To'ytepadan keladiganlar ishxonamga borib kelishimga bir oyga yetkazib turaman. Yoki birov o'rniga ishga chiqib turaman deb qo'p ketadimi? Yoki batalyonda yoki brigadada avtobusining ichida yoki mashinasining ichida patrulligining ichida xulab yotadimi? Ikkinchi masala tugadi. Uchinchi masalamiz. 12 soat ko'chada turasan-da. Madad degan joyda postda turamiz.
turgan joyimizda fuqarolar suv pu tashab ketishadi. Mayli, rahmat kattakon fuqarolarimizga, ayrim tushungan insonlarimizga kattakon minnatdormiz biz. Kattakon rahmat etamiz. Shularni suv uyining eshigining tagida o'tirgan bo'lsa, ularni eshigining tagida o'tirgan bo'lsa, oshovqat olib chiqib berishadi. Rahmat chin dildan. Juda ham minnatdormiz biz. Olib chiqib berayotgan mahali unga ham bir bosh og'riq. Oma, yema, ko'rma, qarama. Nimaga? Joyini tashlab ketib borib narsa olib kelaman desa, tekshirib, mamki kelib olib, aqllilik qilasanlar. A uydagilari olib chiqib berishsa, uydagilardan narsa olmaysanlar. Nima degani bu? Ish xizmatdan borib ayoqqa chiqsalaring, xizmatni tek tugatib uyimga boraman desang, kazarma, kazarmadan chiqsang, bu yerda tadbir qanaqangidir kechqurun 12:00, 1:30, 2:00 fohisha tadbiri deysanlar o'zlaringcha. Qattan o'ylab chiqarilgan tadbir, tiq tadbiri. 20 ta tiq bo'lsin, 20 ta bezmaska bo'lsin, palonta bu bo'lsin, palon pismadoncha buncha bo'lsin deb. Ko'chada hech kim yo'q, uyda o'tiribdi o'sha odamlar. Uyda o'tirib ishlamasdan ko'chaga chiqqan odam, nonga chiqqan odam uchov bo'lib olib protokol qildirmaysan-ku. To'g'rimi? Ular ham uyda ishlamasdan o'tiribdi, nonga pulga zo'rg'i topib, birovdan qarz qurs qilib. O'shani qaratmasdan, so'ramasdan, surishtirmasdan qiyotibdilar, to'g'rimi? Sizlarga endi gap bo'lishi mumkin emas. Sizlar dokadek olib bo'lsizlar. Endi kelgan 4-masalamiz. 4-masalamiz. Iltimos qilaman, razvodlarni kamaytirishchi, bu haromxo'r razvodlarni. Rovudida razvod, gumda razvod, yana o'tda razvod, butda razvod, nima keragi bor? Bitta joyda qil, to'g'miya. Omi 4 yil o'qigansan akademiyada yoki 4 yil TVTda, Svorskiyda o'tda butda o'qib kelgansanlar, aqllilik qilib. Nima o'tda sallaga shunaqa razvod qilib o'rgatib qo'yganmisanlar? Ha, aqlli. Rahbariyat. Uji to'ydirdilar endi to'g'risi. Uji nimamush? Ninchini qo'shib gapirmasang, bu yig'ib olarmishsan, haybsan olarmishsan. 09-chi, 10-chi, 03-chi, 01-chi deb gapirmasang, ketarkansanmish. Nima degani u? 05, 03, 02, 01, nima degani? Prosta oddiy aytiladi. Nima qildi? Tag'aratidan chiqsa assalomu alaykum chiqib qo'yadi. O'l, o'zingdan 8 yosh kichkina bolaga salom berib. Turishingni qara, ho'kiz. 5-masalamiz, oxirgi masalamiz juda ham ana mukammal ishlab topilgan manaqa masalamiz bu. Bu masala o'rtoq qizil qalpoqlarimizga, milliy gvardiya xodimlarimizga. Nega ular 7 million oylik oladi? Nega ularnikidan olinmaydi? Sardobaga yoki COVID-19 ga nimaga olinmaydi? Nimaga ularning strukturasi 8 soatlik deb, bizaniki 12 soatlik. Haligacha kitobda 8 soat yozilgan, lekin 12 soat ishlaymiz. Nega? Otpuskga olishing uchun 6 oy oldin yugurishing kerak. Iltimos. Iltimos qo'l qo'yib bering. Iltimos, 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 iltimos. Oxiri kelgan Okajonim iltimos, okajonim oxir obog'aningdan keyin tag'in nimamush? Kelib ketarsan keyin deb o'zligicha adaljini qilib qo'yadi, paket-maket qilib ketarsan deb qo'yishadi. Haromxo'r. Sani o'sha yerga o'tkazgan odamim bor-ku, o'zim bilardim nima qilish. Ey, shaxsiy tarkib to'yga bo'ldi qillaring. Sallaga aytaman oxiri voy. Muhtaram vazir janoblari, sizga ham tegishli bu ayrim so'zlarim, ayrim fikrlarim. Yuqorida turib olib, o'tirib olib, bamini qil. Anini qil deb o'tirmasdan salmindo ana o'rindig'izni ko'jasi ko'tingizga urib ketgan-ku o'sha rangi. O'shani salmindo ko'tarib, havoni yugurtirib, issiqqa chiqib, issiq nimaligini, sovuq nimaligini biling. Sekin yurib ko'ring, grajdanskiy kiyimni kiyib. Tashqarida nima bo'lyapti?
xodimlar qanaqa ishlayapti bechara ko'k ko'ynagi orqasi sho'ralab ketib uji oqarib ketgan yag'ri chiqib sarg'ayib kazarmada yotib uyga kelmasdan kazarmada yotib ishga kelib yurganlar tag'in beradigan pullaring 2 million 1 million 8 ming qilib qo'yibsizlar 2 million 1 million 8 2 million 1 million 8 o'zlaringcha beradigan pullaring ximirgina yoqmasa bo'shab ketdi to'g'ri yoqmayapti bo'shab ketishga ham qo'ymayapsizlar-ku bo'shab ketishga ham qo'ymayapsizlar o'z xohishi bilan yozib tashlab qo'ygan 3 oydan beri yotibdi mana bo'shab ketdi nimamush o'z xohishi bilan hech kim bo'shamaganmush o'z xohishi bilan hech kim bo'shata olmasmush nega qiziq ekan-ku o'z xohishi bilan nima stt bilan bo'shatmoqchimisan u bir narsa bo'yniga yilvormoqchimisan o'tib ketdan yeb qo'yganing buni bo'yniga yilmoqchimisan aqlli bilmadim man agar qo'limga kelib qolganda tepada turgan yuqorida turgan rahbarlarni bitta bir qatoriga qo'yib qo'yib turib hammasiga sardobaga olib borib yer choptirardim e'tiboringiz uchun rahmat